Mashinamiz tayyor bo'ldi. Bu mashinani ponni yig'ib berdik, noldan yig'ib berdik. Motorni ko'rsatib o'tamiz mana. Ketgan simlarni alishtirib, o'zini zavod holatida qilib qo'ydik. Hozir zapaskasi bor, mana qo'yamiz unisini ham. Bu mashinamizda mana kablolarni ishlaygan qilib berdik. Lamoklar yoqsa svetlari yonyapti, mana tablolar yonyapti, tumankalar yonyapti, magnitofonlari. Hamma ish unotsiyani mana salon osvesheniyalar yonyapti. Perekutorlargacha ishlaygan qilib qo'ydik. Signallar ishlayapti, mana dvorni ishlayapti, suv sepaganlargacha ishlaygan qilib qo'ydik. Signallari chalyapti. Ketgan simlarni alishtirib, ponni full variantda ishlatib qo'ydik. Hamma ish unotsiylar salon osvesheniyalar yonadi. Bu mashinamizda mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Orqa faralari yonyapti, zadniy faralari tumankalargacha, qatfannilargacha yonib o'chyapti. Eng ishkala joyi mana har doim nomer osvesheniyalargacha yonyapti. Yana bir marta ko'rsatib o'tamiz. Ha bu mashinamizdan avariykalargacha ishlayapti. Hamma ish unotsiyani mana 4 ta ish unotsiyani 4 ta ishidan salon osvesheniyalar yonadi. Yana bir marta ko'rsatib o'tamiz. Uni motorni kelgan holati bilan hozirgi holatini bemalol ko'rishingiz mumkin. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar bo'lsa yetasizlar, akkuratniy, sifatli elektr montajdan ponni full variantda ishlatib beramiz. Hamda letlargacha qo'yib beramiz. Bu videoni shunaqa nivasi bor orqalarga jo'natib qo'yinglar, qasddan nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishinglar.